Soatning bo'g'ziga tiqildi millar. 6 samovatga sochildi azon. Chumchuqlar zulmatni silkib chirqillar. Senchi jimjitlikni buzasan qachon? Hozir orom olish paytimas hargiz. Uyquning shirini, ertaning zahri. Tushingga bostirib kirsin Tomaris. Uyg'on, ajdodlaring hurmati haqqi. Orzularni uyqu elitgan nahot. Olov maqsadlarmi kul bo'lib yotgan. 200 yil avval Qurbonjon dodxoh Uvaysiylarniyam kimdir uyg'otgan. Tezroq tur, faqat vaqt bor hali dema. Axir mudragan xalq qancha pand yedi. Millat dong qotganda ertalabgacha Qodiriy cho'lponlar otilgan edi. Bag'rimda barchindek mard qiz ulg'aysin. Og'ziga 90 ta alpni qaratgan. Bejiz oliy nasab malikalarga voris qilib yaratmagan, yaratgan. Nodirai davron bo'l imolaring. Shaharni oyoqqa turgizsin qizim. Gar yo'lingdan chiqsa Nasrullolarning boshini kundaga qo'yayin o'zim. Hozircha ma'rifat maydoniga bor. Yuragingni yorib chiqsin oftoblar. Bir kun qanot bo'lib ko'kka ko'targay yelkangga og'irlik qilgan kitoblar.